Bu yukarı işimizin devamında hürmetli vatandaş bugün çislak 2020 yıl 2. ayının 23. günü haftığı yekşembe. Biz sizlerge hazırlık şey kılıp sözlevatkan bu materyaldeki bu yazma 6-7 bet geliyordu. Ben bugün sizlerge ikincisine. İki betlik mezmununu yetküzümün kağınır devamlık yetküzümüz hürmetli vatandaşlar. Devamında mütehassisle ayıplı de yukarıda göz karışlarım. Doğru. Yeni tiplik tacısıman virüs tabiattan kelgen emas. Bu bir suikast degan ko'z qarashlarni ayıplıdır. Yeni tiplik virüs odam qo'li bilan biriktirilgan deydigan nazariyalar ko'plagan nopozliq olimlarning qarishtirishga o'xshaydi. Cümleden Jungo'nun sırtında 27 nafar ommaviy sog'lomlik professorlari shunda qarishtirdi. Xo'sh, 27 nafar kishi siz bunda fikri qarishtiribsiz, siz isbotlab bering, virus mu bu zodi nima? Qalti savolga javob berma. Ular 2. ayning 19-gi Dillens jurnalida bayonot e'lon qilib bunda ko'rsatdi. Bir necha davlatdan kelgan fan olimlari kasal virusining yuqumli virusning gen qurilmasi manbasini tekshirdi. Ko'pchilik ular bunda virusning yovvoyi hayvonlardan kelganligini jazmlashtirdi. Diqqat vatandosh. Tajribaxonadan chiqib ketgan harbiy qurollarmi, biokimiyalik yoki hayvondan kelgan yuqumli virusmi? Bu intayin hal qilg'ich farqning ichida hal qilg'ich masala bo'lib o'tirib chiqarishi vatandosh. Ular bunda virusning yovvoyi hayvonlardan kelganligini jazmlashtirdi. Bu fan olimlar yani Jungo'ning yuqumli virusga qarshi kurash qilayotgan olimlarni, sog'lomlik doktorlari va mulozimatchilarni qo'lladi. Hamda yangi tipli yuqumli virus tabiatdan kelgan emas deydigan suiqasd nazariyachilarini qattiq aybladi. Bir parcha tashviqot xabari paydo qilgan qiyoslar kichik mavzu. Lekin suiqasd nazariyasi to'xtab qolmadi. Bununla yetişip kelgen gumallık materyallar cümleden buran icabi teşvikatlarda verilgen haberleriydi. Jungo Azatlık Armiya Gazeti 1. ayının 31. günü kıskıcı haberde mında kaşkarıldı. Bu xandı kesel virüsü partlagan deyken Jungo harbiy taraf virüs partlaganı rayonga mutaxassislarni ciddi əvətdi. Cümleden bunun içinde Jungo Quruluş Akademiyasının akademikleri, Harbiy Fanlar Akademiyasının Harbiy İşlat Tibbi İlim Tadqiqat Ornining tadqiqotchisi General Chinvi bar idi. Xabarda Chinvining so'zlaridan naql keltirib bunday ko'rsatilgan. Mutaxassislar guruhi jiddiy qanoat aydirilgan Çedir şekillik yetkülük tekşürüş tecrübehanesi 30. günü düştüm burun hareketki düştü. Özümüz işlep çıkargan tekşürüş esbaplarını işletip tekşürüş süretini tizletti. Alakadar taraflarının bu haberli yanımında görsüldü. Bu muşa tadqiqat orni mutaxassisleri virus tarqalgan rayonga chunqur çöküp ilim-fan tadqiqatı elip berip qo'lga keltirgan eng muhim tatbiqlash natijasidir. Shundan keyin mundaq bir xabar torbetlarda darhol tarqaldi. Jungoning biologiyada qurollar mutaxassislari generali Chinvi Wuhanda qurilgan P4 tecrübehanesini ötküzüp aldı. Deydigan ciddi haber tarqaldı. Konservatif siyasi meydanda turduğun Washington Vaqt gazeti devlet bexatarligi işleri muxbiri Bill Gertes 2. ayının 16. günü e'lon qilgan bir parça xabarida bunday ko'rsatdi. Uzundan beri biyologiyalik harbiy qurollar bilan shug'ullanib yurgan Azatlık Armiyaning bir nafar generali Wuhanga avatildi. Bu ish ajallik kasal virusining kelish manbai va yuqumli kasal virusining portlab chiqish tajismon o'pka yollig'i virus tadqiqoti yuqori darajada bexatar tibbiy ilm tadqiqoti tajribaxonasiga munosabatlikmi deydigan gumon paydo bo'ldi.
Muhbar ko'rsatgan tibbiy ilm tajribaxonasi aniqki, Wuhan virus tadqiqoti tajribaxonasi edi. Muhbar Gertez xabarida mundaq ko'rsatdi. Jungoning davlat boshqarishidagi matbuot bilim bor agentligi axboroti general Chen Wini Jungoning tunji navbatlik biologiyalik harbiy qurol mudofaa qilish tadqiqoti bilan shug'ullanadigan mutaxassis deb atadi. Davomini anglashlar, hurmatli vatandoshlar. Hozir emas. Alloh xolisa ati.